سلام. سیز لندندن بی بی سی اوزبیک کورساتونو تماشا قلماقتا. سیز بی بی سی یانگلیکلاری بلن مین پروین فیض. شمالی ولایت‌لرده افغان امنیتی کشتره تماندن طالبانگه قرشه یریک عملیاتلر بولوب اتماقده. پاکستانده شفاکالر قرقوه سفسات گپلر ترقلگن سببلی کوویدلی بیمارلرنین تهدیدلری و قرقشلرگه دوچ کلشماقده. Ota va onasi o'ldirilgan Talibonga qarshi qurol ko'targan Qamargulning shijoati tan olinmoqda. Qurolni qo'limga olib, ularga qarata o'q otishni boshladim. Afg'oniston shimolida harbiy amaliyotlar avj olar ekan, Balxda 24 nafar jangari Talib o'ldirilgani xabar qilingan. Ular viloyatning Sho'lgara ulusvoligidagi amaliyot natijasida o'ldirilgan. Faryobda ham janglarda 10 dan ortiq Talib o'ldirilgani xabar qilingan. Xabar tafsilotlari bilan Mazori Sharifdan Hayot Shayvon. Hamalot dushman dar ulusvoli Sho'lgara viloyati Balx bo'yak talafoti bisyor. O'tgan kecha qurolli Talibon Balx viloyati Sho'lgara tumanining Qizilqin qishlog'idagi xavfsiz kuchlari postasiga qarshi hujumlarini Shoyin Qulurdi Sochsani Firzoyi bugun tasdiqladi. Rizoyiga ko'ra Talibon hujumi yerdan va havodan zarbalar bilan ortga qaytarilib, natijada 24 nafar jangari Talib o'ldirilgan. Zarba oqibatida jarohat olganlar orasida bu guruhning Qizil qittasi qo'mondoni Mulla Mansur ham bor. Jangda davlat kuchlari va oddiy mardumga talafot yetgani yetmagani borasida ma'lumot berilmagan. Talibon ham anuzga qadar bu haqda xabar qilgani yo'q. Talibon shuningdek o'tgan kecha Foriya viloyati Kuyiston tumani markaziga ham hujum qilgan. Ba'zi xabarlarga ko'ra Talibon tuman markazini tasarruf etgan, ammo Shoyin Qulurdisi so'zchisi Anif Rizoyi bu xabarni rad etdi. Uning aytishicha Talibon hujumi davlat kuchlari tomonidan ortga qaytarilgan. Natijada 14 nafar jangari Talib o'ldirilgan va boshqa 4 nafar yaralangan. Ammo Talibon hozirga qadar bu haqda hech narsa demagan. So'nggi paytlarda Talibon guruhi davlat kuchlariga qarshi hujumlarni shiddatlashtirgan. Janglarda xavfsizlik kuchlari orasida talafotlar ham oshib borayotgani aytilmoqda. BBC xabar nigori Hayot Shayboni edi. Pokistonda koronavirusga qarshi kurashayotgan shifokorlar, bemorlar va ularning oilalari tahdidlariga duch kelishmoqda. Tibbiyot xodimlariga ko'ra, odamlar COVID-19 ga chalinishni ayb sanab kasallik alomatlarini yashirishadi. Pokistondan BBC xabar nigori guzorishi. Shifokorlar bu yerda faqat virusga qarshi kurashishmayapti, balki axborot urushida ham jang qilishlariga to'g'ri kelmoqda. Ular odamlarni koronavirus haqiqat ekaniga ishontirishlari ham kerak. Ayrimlar buni yolg'on, rivojlangan dunyo aholini nazorat ostida ushlash uchun ishlab chiqqan fitna nazariyasi deyishadi. Shifokorlarga esa bunday tashkilotlarning josuslari kabi qarashadi. Omma so'rovlariga ko'ra, har 5 pokistonlikning biri virus xorijiy davlatlar tarafidan atayin tarqatilmoqda deb ishonadi. So'rov ishtirokchilari yarmi virus xavfi bo'rttirilmoqda deb aytgan. Salma toki o'zi yuqtirmagunga qadar virusni jiddiy olmagan. Odamlar juda ehtiyot bo'lishlari kerak deydi u. Tanqidchilarga ko'ra, hukumat bu kabi axborot nazariyalariga qarshi yetarlicha kurashmayotir va shifokorlar yaqinlarining jasadlarini ololmayotgan odamlarning tahdidlari bilan ham yuzlashmoqda. Jasadlar COVID-19 ga oid ko'rsatmalar bois berilmaydi. Ular bizga nisbatan haqoratli so'zlarni ishlatishadi. Butun boshli jamoani bir kun kelib o'ldirish bilan tahdid qilishadi. Har ish kunida kamida bir bemor qaytib kelib, biringizning oyog'ingizni sindiraman deb do'quradi. Bunday tahdidlar shifokorlarni toqatini toq qilgan. Bir ayol meni COVID-19 dan vafot qilgan onasini o'ldirganlikda aybladi. Shu qadar dilim og'ridiki, ishdan ketishni istadim. Mehnatimiz qadrlanmaydi. Men insonlar hayotini qutqara olmayapman. Men odamlarga yordam berish uchun shifokor bo'lganman, ammo qila olmayapman. Doktorlar kelayotgan hayit kunlari odamlarning masjidlarda to'planishlari ham sog'liq tizimiga katta bosim qo'yishidan
ogohlantirishmoqda. Siz Londondan BBC O'zbek yangiliklarini tomosha qilmoqdasiz. Kunning boshqa xabarlari. Salmon ibn Aziz 84 yoshli Arabiston shohi poytaxt kasalxonasida yotqizildi. Davlatiy matbuotning xabar berishicha, u o'sha yerdan turib kabina muloqotlarini onlayn o'tkazmoqda. Qirol 2015-yildan beri dunyodagi eng yirik neft sodir qilayotgan va Amerikaning yaqin ittifoqchisidir. Britaniya hukumati Rossiyaning mamlakatga aralashishi haqidagi o'ta tanqidiy ma'lumotlar oshkor yetganidan keyin xavfsizlikka oid yangi qonunlarni kiritishni ko'rib chiqmoqda. Transport vazirligiga ko'ra, josuslarni topishni osonlashtirish uchun chet ellik ma'murlardan Britaniyada ro'yxatdan o'tishni talab qiladigan yangi qonun ko'rib chiqilmoqda. Etiopiya, Misr va Sudan Nil daryosidagi to'g'on nizolarini hal qilish bo'yicha keng muzokaralarda qatnashishga kelishib oldilar. Etiopiya Sudan foydalanmaslik bo'yicha kelishuvga qaramay to'g'on anborlarni Sudan to'ldirishga ruxsat bergan. Bundan bir hafta avval G'ur viloyatida Tevara ulusvoligida o'smir qiz Talibonga qarshi qurol ko'tarib, ikki talibni otib o'ldirgan Qamargul ijtimoiy tarmoqlar qahramoniga aylandi. Qo'liga qurol olib, tasvirga tushgan Qamargulning asli hikoyasi nima? Qiz unga yordamchi bo'lgan ukasi bilan hozir viloyat markazida chaqirilgan va jumhur rais qarori asosida Kobulga ketishi kutilmoqda. Qamargul boshdan o'tganlarni shunday ta'riflab berdi. Biz uxlab yotgan paytda uyimizning darvozasiga kimdir taqiladi. Onam o'rnidan turib, siz kimsiz deb so'radi. Ular biz mujohidin, darvozani och deyishdi. Onam darvozani ochmadi, lekin eshikni sindirib uyga bostirib kirishdi. Onam va otamni ko'zimiz o'ngimizda otib o'ldirishdi. Otamning quroli yonimda edi. Qurolni qo'limga olib, ularga qarata o'q otishni boshladim. Natijada ikkitasi o'ldi va yana boshqa biri yaralandi. Ukam o'sha payt yonimda edi va yordam berib turdi. Jang boshlanib ketdi. Qavmlar bundan xabardor bo'lib yordamga kelishdi. Nihoyat toliblar qochib ketishdi. Quroldan foydalanishni men otamdan o'rgangandim. Qamargul edi. Ayni paytda Afg'oniston yoshlaridan biri Talibonga maktub yozib, hukumat bilan sulh muzokaralari boshlashini so'ragan. Mazor Shariflik Kristino Azizi qurol bilan hech bir muammo hal bo'lmasligi va yechim faqat sulhda ekanini aytadi. Toliblarga yozgan maktubdan asosiy maqsad afg'onlar aro tinchlik muzokaralarining yo'lga qo'yilishidir. Urush yechim yo'li emas. Urushlarga chek qo'yish tinchlik o'rnatilishining yagona yo'lidir. Tinchlik esa o'z navbatida Afg'onistonda taraqqiyot, rivojlanish va aholining osoyishta yashashiga zamin yaratadi. Men aka va ukalarimdan yarashuv jarayoniga qo'shilishlarini talab qilaman. Shu bilan hammamiz Afg'oniston bayrog'i ostida tinch hayotni tajriba qilaylik. Biz esa har ikki taraf orasida yarashuv uchun yordam qilishimiz kerak. Men bu so'zlarni dard ko'rgan Afg'oniston farzandi o'laroq hamda urushlar jarayonida o'z yaqinlarini qo'ldan bergan bir yosh o'laroq aytmoqdaman. Afg'onlar yillardirki urushlardan azob chekib, chidab turli mushkullarga ro'baro bo'lib kelgan. Afg'oniston bayrog'i va mamlakat bosh qonuni asosida tinchlikka labbayk deylik. Men bu mamlakatning bir avlodidek tinchlik va osoyishtalikni tajriba qilmoqchiman. Biz hammamiz bunga haqlimiz. Bu fursatni qo'ldan bermay, Afg'oniston va mamlakat avlodining porloq kelajagi uchun bu maqsadga erishish uchun yonma-yon kurashishimiz kerak. Sulh uchun siz nima qila olasiz? Bu boradagi hikoyalaringizni BBC O'zbekning Facebook'dagi sahifasi orqali yo'llashingiz mumkin. Suriyada ko'p yillardan beri davom etib kelayotgan urush 100 minglab inson umriga zomin bo'lgan. Shuningdek, 13 milliondan ortiq suriyalik o'z mamlakatini tark etib, boshqa yurtlardan boshpana olganlar. 9 yoshlik Ruo ham ulardan biri. Hozir u oilasi bilan Inglistonda yashab kelmoqda. Yaqin do'stingiz bilan vidolashishni tasavvur qiling. Ruva va Ilhom bir necha soatdan keyin bir-birlaridan ayrilishadi.
ehtimol ular boshqa hech qachon uchrashmaydilar. U ketayotgandan juda xafaman. Ammo u yangi hayotni boshlayotgani va ta'lim olish imkoniyatiga ega bo'lganidan xursandman. Biz Ruaga o'z ortida qoldirayotgan hayotni tasvirlarga muhrlashi uchun kamera berdik. Men ta'lim olaman, o'qiyman va kelajakda shifokor bo'lmoqchiman. Biz Ruani 5 yoshligidan bilamiz. Lublonda u yashayotgan qochqinlar jamlog'iga safar qilganmiz. Boshida u imkon qadar Suriyaga qaytishni istar edi. Mening chiroyli qo'g'irchog'im Suriyada qoldi. Uni yashirib qo'ygandim. Ammo Suriya urushi yillarga cho'zilar ekan, Ruaning vatanga qaytish orzusi ham so'nib bordi. Uning oilasi dahshatli kimyoviy hujumdan keyin vatanni tark etgandi. Ammo muhojirlikdagi hayotga ko'nika olishmadi. Inglistonda nimalarni ko'raman deb o'ylaysan? Toza hojatxonalar va toza uylar. Menga aytishlaricha, u yerda mening o'zim yotadigan yotog'im bo'lar ekan. Yana nimalarni eshitgansan? U yer sovuq, ammo yaxshi ta'lim berilishini bilaman. Ammo Inglistonga Ruaning barcha oila a'zolari ketayotgani yo'q. Uning katta opasi Lamia 2 farzandi bilan ortda qoladi. Aksariyat suriyalik qochqinlar kabi ular hozir qayerda bo'lsa, o'sha yerda qolishga majbur. Xursand bo'lsang kerak, shunday emasmi? Siz bo'lmasangiz, men xursand bo'la olmayman. Ruaning onasiga ko'ra, bolalari bu yerda 7 yil sarson bo'lishdi. Jamloqdagi har bir oila bu yerni tark etishni orzu qiladi. Ketadigan vaqt bo'ldi. So'nggi xayrlashuv har doim og'riqli. Ruva ichidan nimalar o'tayotganini bilmaydi. Ular hech qachon havo qunolasida bo'lishmagan, hech qachon uchoqqa chiqishmagan. Bu chiptalar boshqa bir dunyoga yo'llanma aslida. Pandemiyaning o'zi 9 yashar Ruva uchun yangi bir dunyo. Ular vayron bo'lgan uylarini tark etganlardan beri hech qachon o'z qo'llarida o'zlari yashaydigan joyning kalitini ushlashmagan. Barcha hayratda. Men juda baxtliman, chunki o'zim yotadigan yotog'im bor. Hojatxona uchun uzun navbatlar ham yo'q. Pokiza yashash kabi oddiy holatning baxtga aylanishi. Ular uchun yangi hayot boshlandi. Parchalangan oila, umid va hasrat ichidagi hayot. Suriyadan Lubnon, keyin Britaniyaga yo'l. Uzoq va og'ir muhojirlik. Biz ularning aynan qayerda joylashganlarini ayta olmaymiz, chunki muhojirlarga qarshi kayfiyatdagilar yo'q emas. Ammo Ruaning oilasi bu mamlakatga ishonadi. Ruaning otasi yangi uylar hovlichasida ekkan ilk urug'lar bugun qiyg'os unib chiqqan. Ruva kuzda maktab boshlash niyatida. Juda ham xursandman. Ingliston yoqdimi? Juda ham yoqdi. Ruani oilasi yaxshi ko'radi. Ammo endi yangi hayotlarida baxtli bo'la olishlari uni va oilasini bu yerdagilar qanchalar xush qarshi olishlariga ham bog'liq. BBC endi sport xabari. Ingliston oliy ligida Liverpool jamoasi uchun bugun katta tantana. Mavsumning oxirgi o'yini Chelsea'ga qarshi. O'yindan so'ng Liverpoolga oxirgi 30-yilda oliy lig kapi topshiriladi. BBC yangiliklari bugun ana shulardan iborat edi. Kelgusi banomizga qadar men sizlar bilan xayrlashaman. Xayr, omon bo'ling.